Ali Banat va Sardor Ganster haqidagi faktlar. O'zbekiston hududida qimorni targ'ib qilish jinoiy javobgarlik hisoblanadi. Targ'ib qilishga Telegram kanalida "O'tinglar, o'ynanglar, mana ссылка, promokod" deyish ham kiradi. Ali Banatni stream o'yinidagi pullar fake pullar. Kompaniya bunga soxta pul yaratib beradi. O'sha soxta pullar bilan o'ynaydi. Bu o'zini puli bilan o'ynamaydi. Xohlagan summani qilib berishadi. 1000 mingmi, 2000 dollarmi, 10 000 dollarmi? Hammasi soxta pul. Man buni qayerdan bilaman? Chunki menga ham ish taklif qilishgan qimor o'yinidan, man rad qilganman. Telegram kanalidagi promokodlar bilan har bitta o'tgan odamga Ali Banat 10 dollar oladi. Bundan tashqari, promokod bilan o'tib, siz pul yutqizib qo'ysangiz, yutqizgan pulingizni 50% Ali Banatni счёт iga tushadi. Mabodo katta pul yutqizib qo'ysangiz, Ali Banatni uyiga borib, taq taq taq, "Ali Banatjon, man katta pul yutqizib qo'ydim, sani promokoding orqali 50 foizini menga qaytar" desanglar bo'ladi. U sizlarni ishonchinglarga kirib targ'ib qildi. Мошенничество. Agar qaytarmasa, bemalol militsiyaga borib ustidan yozib yuboringlar. Ali Banatjon, Toshkentdagi uyingiz o'zingizniki emasligini снимать qilishingizni ham bildik. Sardor Gansterga kelsak, Sardor Ganster вообще Арабский Emiratlarda soxta dokument bilan yashaydi. Sardor Gansterga kelsak, Sardor Ganster вообще Арабский Emiratlarda soxta dokument bilan yashaydi. U olgan 3 yillik yoki 5 yillik ID karta ishlash uchun beriladi. Lekin u ishlamaydi hech qayerda. Любой militsiyaxonaga borib, "Sardor Ganster degan odam Abu Dabida turadi, soxta hujjatlar bilan yuribdi, u soha bilan ishlamaydi" desanglar, ko'tiga tepib deport qilib yuborishadi. Internet tarmog'ida bizni aldab, "Man Dubayda uy olganman, o'shaning uchun ID kartam bor" degan gaplarni уже yolg'onligini biz bildik. Hech narsasi yo'q u yalang oyog'i. U ham mayli, strimida qizlarni yechintirib flesh qilganichi, Арабский Emiratda qizlarni yechintirib strim qilish jinoiy javobgarlik hisoblanadi. Buni доказать qilish qiyin emas. Strimini olib borib militsiyaga ko'rsatinglar, bo'ldi. Militsiyalar u otel qayerdaligini ham, Sardor Gansteri qayerdaligini ham shartta topib yoki O'zbekistonga deport qilib yuborishadi. Birovlarni haqorat qilishiga keladigan bo'lsak, Abu Dabida birovni haqorat qilishni o'zi yetadi jinoiy javobgarlikka tortishga. Kimni Sardor Ganster bilan Ali Banatda alami bo'lsa, bemalol shu faktlardan foydalanib, ular bilan seks qilgan videoyimni Telegram kanaliga qo'ymoqchi bo'lgani. Qo'ysin, qani bir ko'raylik. Sassiq tursigimni ham hidlatmayman dedim-ku. Man o'sha gapim, man bularga qo'limni ham ushatmaganman. Sochiqda xalatda yurgan videoyim shu maksimum. Boshqa hech narsa topolmaysizlar. Ali Banat bilan Sardor Ganster dushmanlari "Qanaqa qilib isbotlayman uni aybini?" deb xavotir olmanglar. Internetda запись lari tiqilib yotibdi. Yoki Ali Banatni sudga bersanglar, bankdan kirim chiqim qog'ozi. O'sha qog'ozda qayerdan pul kelgan? Hammasi bor. "Bu pulni nimaga olgansan?" deb savol javob qilsa, javob bera olmay o'tiradi. Sizlarni yutqizgan pulinglardan olgan.